Futbol tarixidagi qaysi o'yinni jonli sharhlashni xohlaysiz? Hani bilmagan holda sharhlash bo'lsa, 99-yilgi Bavariya hamda MU finali. Ronalduning harakati yoki Messining talanti, qaysi birini ko'proq qadrlaysiz? Albatta, mehnat ko'proq qadrlanadi, uniki bo'lganligi uchun, lekin Ronaldu aslida talantli ham futbolchi va Messi ham mehnatkash. Bitta futbol stadioniga butun umr kirish bepul bo'lsa, qaysi stadionni tanlardingiz? Har doim borib turish imkoniyati bo'lsa, Borussiya stadioni. Qaysi uchrashuvni yana bir marta takroran ko'rgan bo'lardingiz? Bilmagan holda shu Qatardagi final. Imkoniyat berilsa, qaysi jamoada bir kun futbol o'ynagan bo'lardingiz? Real, Barsa emasda, Real. Aloy qolib ketaman. Siz futbolda ko'rgan eng chiroyli gol? Ikki xil variantda aytaman. Did tomonlama Bergkamp goli, Nyukasl urgan goli. Futbolchini hamma mahorati uzunroq vaqtda qilingani bilan Maradonani Angliya urgan goli. Futbolda siz ko'rishni xohlaydigan vaziyat bormi? Ronaldoni jahon chempionati qaysi bosqichida bo'lishidan qat'iy nazar, Messini Argentinasi bilan o'ynash. Ronaldoni Yuventusga goli yoki Messini Betisga parashyut goli, qaysi birini takrorlash imkonsiz? Ronaldoniki haybatliroq ko'rinib, balkim Buffon darvozasiga kiritganligi uchunmi, sal ustunroq qo'yishi mumkindir. Qaysi uchta futbolchisiz umuman futbolni tasavvur qila olmaysiz? Pele, Maradona, Cruyff. O'zingizni xarakter, tashqi ko'rinish jihatidan qaysi futbolchiga o'xshatasiz? Odil Ahmedovga o'xshatib.